Qaranglar, chiroyli a. O'zi hammamiz birdek kutadigan, sog'inib kutadigan ro'za, Ramazon oylari kelyapti. O'sha kunlarda ham mazza qilib kiyadigan, badanni yayratib, ustinglarda yo'q deb turadigan yumshoqqina комфортный ko'ylagimizni hammabop и hamyonbop narxda olib kelganmiz. Ishoninglar, eng yoqtirgan ko'ylaklardan bittasi. Oldi qismlarda, orqa qismlari сборка li fasonda ishlangan, qomatinglarni umuman bilintirib qo'ymaydi. Matolari yumshoq, yengilgina variantda. Bularni ko'rsanglar, cho'nchaklari ham bor modelimizda, qo'l qismlari rezinkali fasonda, ranglari bilan olib kelganmiz. Bitta ko'rib o'tasizlar. Qaranglar, mana bunaqa коричневый rangidan, kiyganda shokolad bo'lib turasizlar, lekin shunaqangi zo'r, komfort, hamma standartlarga javob beradigan ko'ylagimiz. Qaranglar, 22 olgan расцветка sidan olib kelganmiz. Bularni orqalari bilan ko'rsatib o'taman. Qaranglar, qanaqangi zo'r variantda ishlangan. Bularni зеленый rangidan, mana bu rangini ham ko'rsanglar bo'ladi. Qaysi bir rangi yoqayotgan bo'lsa, bemalol skrinshot qilib заказ bersanglar bo'ladi. Albatta, barcha viloyatlarga доставка xizmati mavjud. Man o'zim yoqtiradigan, hammaga ham yoqadigan mana bunaqa qora расцветка sidan ham olib kelganmiz. Razmerlari 48-razmerdan boshlanadi, 60-razmergacha. Kiyganda ham rosa zo'r turadigan bu ko'ylagimiz faqatgina sizlar uchun 320 ming so'm narxlarda, oddiylar bilan almashtirmayman. Комфортный variantdagi ko'ylak faqatgina sizlarga. Qaranglar, mana bunaqa nimchalardan ham olib kelganmiz bu ko'ylaklar bilan moslab. Ну, qaranglar, buni mazza qilib kiyadigan variantimizni. Bismillah. Razmerlari bu nimchamizni 40-razmerdan boshlanadi, turk razmerida 48-razmergacha, olti razmer qo'shsanglar, o'zimizdan razmer kelib chiqadi. Oldi qismlar tugmachali fasonda, карман lari ham bor variantimiz, o'zgacha modelimiz. Qaranglar, qanaqangi zo'r variantda. Orqalarini bemalol yopib turadigan bunaqa nimchamizdan ham hozirda наличие da bor. Bu nimchalarni, ko'ylaklarni Shayxon Tohir hamda Farhad filiallaridagi magazinlardan bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Albatta, barcha viloyatlarga доставка xizmatlari mavjud. Hammanglar magazinda kutib qolamiz, kelaverasizlar.